Assalomu alaykum aka-ukalar. Bugun yana bitta darvozamizni olib kelib o'rnatdik, xudo xolasa. Darvozamizni ko'rinishiga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar aka-ukalar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beramiz. Bu darvozamizni manzili Namanganga popga olib kelib o'rnashtirdik. Kimga qiziq bo'lsa aka-ukalar bemalol telefon qilaverasizlar. Razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 4.45, bo'yiga 3.90. 1 kvadrat metri 1.300.000 so'mlik 2 qavatli darvoza bo'ldi bu. Materiallarni ma'lumot qilib beradigan bo'lsam, xo'p, stoykalari 12 ga 8 bo'ldi. 12 ga 8 2,5 qalinlikda. Darvozamiz o'zini profillari 1.7 lik 8 ga to'g'ri profil bo'ldi. Polni hamma yo'g'i, ichi ham, tashi ham 8 ga to'g'ri bo'lgan. Mashina o'tadigan joylari 8 lik shiviller, tepa qismi 50 sm promogi bor, setka qilib berdik. Uni tepasi 8 ga 6 qo'yib berganmiz. Polni razmerlari cho'tki chiqqan, xudo xolasa. Bitta ko'rib baho berib qo'yarasizlar. Chiroyli chiqqan bo'lsa, chiroyli chiqibdi deb kommentariyaga qoldirib qo'yinglar aka-ukalar. Xudo xolasa darvozamizni o'rnatib bo'ldik. Ikki chaspaklarimiz ham polni qalindan bo'lgan. Mana bu chaspaklar ham ikkilarimiz ham 1.2 qalinlikda toshliklar qo'yib berganmiz. O'rtasiga choklari polni germetikda suv yog'ingarchilikda kirmaydigan bo'lgan. Mana bu listlarimiz 2 lik listdan, orqasidagi ham 2 lik listdan 2 qavatli bo'lgan. Yog'ingarchilikda yomg'ir yog'adigan bo'lsa, mana pastidan kelib, mana shu joyini ochib qo'yganmiz. Yuvsa ham, boshqa bo'lsa ham, uni orqasida to'g'lanib qolmaydi-da, mana uni. Orasida to'g'lab qolmaydigan, pastga tushadi. Yog'ingarchilikda yo suv urib yuvganda hamma yo'g'i chiqaveradi. Eshigimiz 1 metr ochiladi. O'ng qo'lda bo'ldi eshigi. Orqa qismi ham juda ham chiroyli chiqqan. Darvozamiz lazerli darvoza deyiladi bu darvozamizni. Orqa qismini ham ko'rsatib qo'yaman. Zamoklari har doimgidek zo'r zamok. Mana aka-ukalar, orqa holatlari, zamoklari, yopilishlari, o'rtalari sentr zamok. Darvozamiz kattaligini hisobiga, gabarit kattaligi uchun oshiq-moshiqlarda 36 likdan tepaga 2 ta, pastga bitta qo'yib, 3 tadan qo'yib berdik. Xo'p. Sentr zamonimiz ochilishi. Darvozamiz toshni urvinga o'rnashdi aka-ukalar. Darvozani toshni urvinga o'rnashganini qanday bilsa bo'ladi? Mana shu holatda bilsa bo'ladi. Darvoza ochilib ketmaydi, yopilib ketmaydi. Ustalar buni juda yaxshi biladi aka-ukalar. Qaranglar, juda ham chiroyli chiqqan-a.